25 dollardan aylan. Hozir turli elektrod bilan sinab ko'ryapmiz. Bo'lsa bo'lsin, xalqimga bo'lsin, ustakalarni sizlar foydalaninglar, men xursand bo'laman. Mana shu сварка apparatni olasizlar, mana shu bolgarkani qo'shib beraman bonusiga. Mana сварка apparatni puliga mana shu to'rt xil narsani olasizlar. И bu yerda qaranglar, birinchi bo'lib bu yerda безрасходный shu запчасть lar bilan, burlar bilan chiqadigan перфораторник lar uch xil rejimda ishlaydi и oldingisidan ancha farq qiladi. И bu заводской печать lari bilan bo'ladi, akalar, original, bexijolat. Shu o'ziga ham 3 oy garantiyasini beraman, akalar, bexijolat. Bu yerda uzun 125 talik uzun kalta bolgarka emas, uzun oltita регулировка li bolgarkamiz bo'ladi. И плюс sizlarga drel qo'shib beryapman, drellari ham мощный ishlab qo'yadi, akalar, оборот lari ham вообще tez. И bu yerda qaranglar, professional to'rttalik elektrodgacha bemalol yoqadigan Boschdan 420 talik сварка apparatimiz bo'ladi. Videosi ham bor, yozsanglar tashlab beraman, akalar. Ho'p, hech qaysi biri uyaltirib turmaydi, 3 oy garantiyasi bilan qilib beraman, akalar. И mana shu ko'rib turgan narsalar 100 dollar, mana сварка apparat sizlarga 25 dollardan aylanyapti. Pastdagi nomerga aloqa etishinglar, Toshkent bo'ylab доставка larimiz ham bepul, foydalanib qoladigan joylar ekan, akalar.